mavzu biologiya ta'lim mazmunining tarkibiy qismlarini shakllantirish va rivojlantirish reja birinchi reja biologik ta'lim mazmuni va uning tarkibiy qismlari ikkinchi reja biologik tushunchalarni shakllantirish va rivojlantirish uchinchi reja biologik ko'nikma va malakalarni tarkib toptirish to'rtinchi reja biologiyani o'qitishda o'quvchilarda mustaqil va ijodiy faoliyatni tarkib toptirish biologik ta'lim mazmuni va uning tarkibiy qismlari akademik lerner tomonidan ta'lim mazmunining tarkibiy qismlariga quyidagilar kiritilgan birinchi bilimlar ya'ni ilmiy tushunchalar g'oyalar qonunlar ilmiy nazariyalar tashkil qiladi ikkinchi faoliyat usullari bu ko'nikma va malakani o'z ichiga oladi uchinchi ijodiy faoliyat tajribalari va to'rtinchi qadriyatlar tizimi shunga ko'ra to'rtta tarkibiy qismni qisqacha izohlab o'tsak bilimlar ya'ni ilmiy tushunchalar g'oyalar va qonunlari ilmiy nazariyalar biologiya fanida quyidagilarni tashkil tə, etadi biologik tushunchalarga oddiy murakkab xususiy va umumbiologik tushunchalar kiradi biologik, biologik g'oyalarga organik olam evolyutsiyasi tirik tabiat tuzilishining har darajada ekanligi organ tuzilishi bilan funksiyasining o'zaro bog'liqligi biologik sistemalarning tabiiy muhit bilan aloqadorligi o'z uz o'zini boshqarish va nazariya bilan amaliyotni birligi kabi biologik g'oyalarni kiritish mumkin biologik qonunlarga mendel va morganning ersiyat qonunlari ber qonuni vernadskiyning atomlarning biogen migratsiyasi qonuni va hokazolarni kiritish mumkin biologik nazar nazariyalarga esa charlez darvinning organik olam evolyutsiyasi nazariyasi sversovning filoemberogenez nazariyasi va tomas morganning xromosoma nazariyasi va hozirgi zamon gen nazariyalarini kiritish mumkin faoliyat usullari ya'ni ko'nikma va malakalar faoliyat usullari ko'nikma malakalardan iborat bo'lib o'quvchilar tomonidan o'quv dasturida ko'zda tutilgan ko'nikma va malakalarni egallashini belgilaydi ijodiy faoliyat tajribalari ta'lim mazmunining uchinchi tarkibiy qismi bo'lgan ijodiy faoliyat tajribalari o'quvchilarning avval o'zlashtirgan bilim ko'nikma va malakalarini yangi kutilmagan vaziyatlarda qo'llash orqali tarkib toptiriladi ularda mustaqil va ijodiy fikr yuritish ko'nikmalarining tarkib topishiga zamin tayyorlash zarur bo'ladi qadriyatlar tizimi o'qitish jarayonida ta'lim tarbiyaning uzviyligini ta'minlash albatta va o'quvchilarni milliy va umuminsoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalashni ko'zda tutadi biologik tushunchalarni shakllantirish va rivojlantirish bilim nima bilim narsa va hodisalarning muhim belgi va xususiyatlari jarayonlar va ular o'rtasidagi bog'lanishlar to'g'risida fan tomonidan aniqlangan tushunchalardan tarkib topadi shunga ko'ra bilim bu tushunchalar tizimidan iborat ekan o'quvchilarda tushunchalarni shakllantirish quyidagi bosqichlarda amalga oshiriladi albatta har bir tushuncha shu bosqichda amalga oshiriladi birinchi o'quv materialini sezgi organlari orqali qabul qilish ikkinchi idrok etish uchinchi tasavvur qilish to'rtinchi yodda saqlash beshinchi amalda qo'llash oltinchi natijalarni tekshirish va yettinchi axborotlarni umumlashtirish va xulosa yasash hisoblanadi biologiya o'quv fani mazmuniga biologiya fanining quyidagi tarmoqlariga oid ma'lumotlar kiritilgan bo'lib tushunchalar tizimi shu fan asoslari bilan belgilanadi albatta bunga quyidagi fanlarni kiritish mumkin morfologiya anatomiya fiziologiya titologiya genetika seleksiya ekologiya gigiyena sistematika embrologiya evolyutsion ta'limot biotexnologiya va gen injeneriyasi kabi fanlarni kiritish mumkin har bitta obyekt yoki organizmni o'rganishda uning tashqi tuzilishi morfologiyasi va ichki tuzilishi anatomiyasi fiziologiyasi kabi jarayonlar uyg'unlikda amalga oshiriladi va tushunchalar shakllantirib boriladi biologik tushunchalarni mazmun mohiyatiga ko'ra quyidagilarga ajratish mumkin ya'ni unga ko'ra oddiy murakkab xususiy va umumbiologik tushunchalarga ajratish mumkin oddiy va murakkab tushunchalar oddiy tushuncha dastlab birlamchi tushuncha bo'lgan barg va uning tashqi tuzilishini misol qilib olishimiz mumkin va uni murakkab tushunchaga aylantirishda işte. bargning tomirlanishi poyada joylashishi oddiy va murakkab barglar bargning hujayraviy tuzilishi bargning suv bug'latishi nafas olishi fotosintez o'simliklarning ham nam tanqisligiga moslashishi natijasida barglar metamorfozi bilan tanishish orqali murakkab tushunchaga aylanadi bob yakunida birlamchi tushuncha bo'lgan barg o'zida morfologik anatomik fiziologik sitologik tushunchalarni mujassamlashtirib murakkab tushunchaga aylanadi biologiya ya'ni botanika o'quv fani mazmunidagi barg tushunchasi sistematik ekologik tushunchalar bilan o'zaro aloqadorlikda yanada boyitilib boriladi bir o'quv fani davomida rivojlantiriladigan tushunchalar xususiy tushunchalar deyiladi ya'ni bitta o'quv fani davomida biologiya ya'ni botanikada o'simliklarning ildizi yordamida mineral oziqlanishi barg orqali oziqlanishi fotosintez kabi tushunchalar faqat botanika o'quv kursiga tegishli bo'lganligi uchun xususiy tushunchalar qatoriga kiritiladi xuddi shunday zoologiyada hayvonlarning morfologiyasi anatomiyasi fiziologiyasi ekologiyasi va 8 sinf odam salomatligida organizmda boradigan hayotiy jarayonlar ba'zi kasalliklarning belgilari va ularni oldini olish haqidagi tushunchalar xususiy tushunchalar qatoriga e kiritiladi lokal tushunchalar ya'ni xususiy tushunchalar ichida faqat bitta mavzuda bitta mavzu doirasida bit rivojlantiriladigan tushunchalar lokal tushunchalar deyiladi lokal tushunchalar sarasiga misol tariqasida poyalarning xilma xilligi mavzusidagi poyaning tik o'suvchi o'rmalovchi chirmashuvchi palak otuvchi ilashuvchi qisqargan turlari o'g'itlar mavzusidagi o'g'itlarning turlari kabilar kiradi xususiy tushunchalar quyidagi guruhlarga ajratish mumkin o'simlik hamda hayvonlarning organlari to'g'risidagi tushunchalar ikkinchi o'simlik hamda hayvon organizmida boradigan hayotiy jarayonlar to'g'risidagi tushunchalar va uchinchi ekologik sistematik va filogenetik bog'lanishlar to'g'risidagi tushunchalar umumiy biologik ya'ni umumbiologik tushunchalar umumbiologik tushunchalar biologiya o'quv fan dasturida asosan yettita umumbiologik tushuncha mavjud bular quyidagilardan iborat birinchisi hujayra tirik organizmning tuzilishi qurilishi va hayotiy birligi ikkinchi organlar tuzilishi va funksiyasining birligi uchinchi organizm bilan muhitning o'zaro bog'liqligi to'rtinchi organizm o'z uz o'zini boshqaruvchi yaxlit sistema beshinchi modda va energiya almashinuvi oltinchi irsiyat va o'zgaruvchanlik organizmlarning ko'payishi va yettinchi organik olam evolyutsiyasi rivojlanishi quyidagi tushunchalardan ko'rinib turibdiki ushbu jarayonlar barcha tirik organizmlarga xos bo'lganligi uchun umumbiologik tushunchalar deb ataladi beshinchi sakkizinchi sinflarda o'qitilgan biologik o'quv fanlarida umumbiologik xarakterga ega bo'lgan tushunchalar sitologiya va genetika asoslari kursida ya'ni to'qqizinchi sinfda va umumbiologiya ya'ni o'ninchi o'n birinchi sinflarda o'quv fanlarini o'qitishda işte, xususiy tushunchalarga aylanadi ya'ni beshinchi oltinchi yettinchi sakkizinchi sinfda sinflarda shakllantirib kelingan tushunchalar umumbiologik tushunchalar sifatida shakllantirilgan tushunchalar to'qqizinchi o'ninchi o'n birinchi sinflarning xususiy tushunchalariga aylanadi masalan yadro tushunchasi botanika zoologiya odam va unin salomatligi kurslarida hujayraning asosiy qismi shaklida e'tirof etiladi to'qqizinchi sinfda biologiyau fani mazmunida esa yadrodagi xromosomalarning tuzilishi kariotip diploid gaploid nabor xromosomaning egzon intron qismlari xromosoma irsiy axborotini saqlash irsiy axborotni nasldan naslga o'tishini ta'minlash hujayrada boradigan modda va energiya almashinuvi jarayonlarini boshqarish kabi funksiyalarni bajarish qayd etilgan bu esa to'qqizinchi sinf uchun xususiy tushuncha sifatida kiritilgan o'ninchi o'n birinchi sinflarda biologiya o'quv fani mazmunida evolyutsion va ekologik tushunchalar yetakchi o'rinni egallaydi va mazkur tushunchalar o'quvchilarning avvalgi o'quv kursidan egallagan bilimlari asosida rivojlantiriladi biologiya ta'lim mazmunining keyingi tarkibiy qismi biologik ko'nikma va malakalar hisoblanib ularni tarkib toptirish yo'llari ko'nikma biror faoliyatni o'zlashtirilgan usuli malaka mazkur ko'nikmaning avtomatlashtirilgan ko'rinishi sanaladi o'quvchilar tomonidan ko'nikmalar quyidagi bosqichlar yordamida o'zlashtiriladi birinchi ko'nikma tarkibiga kiradigan ish usullarini aniqlash ikkinchi ko'nikma tarkibiga kiradigan ish usullarini bajarish uchinchi bu ish usulini takroran bajarish va to'rtinchi amalda qo'llash va beshinchi natijalarni tekshirish biologiyani o'quv dasturidan o'rin olgan ko'nikmalarni umumiy holatda quyidagi guruhlarga ajratish mumkin asosan oltita guruhga ajratish mumkin birinchi morfologik ko'nikmalar bu organlar shakli va tuzilishini ajrata olish hisoblanadi ikkinchi anatomik ko'nikmalar hujayra organoidlarining tuzilishi va funksiyasini aniqlash kattalashtiruvchi asboblar bilan ishlash mikropreparatlar tayyorlay olish uchinchi fiziologik ko'nikmalar tirik organizmlarda sodir bo'ladigan hayotiy jarayonlarni o'rganishga oid oddiy tajribalar o'tkazish kuzatishlar olib borish beshinchi sistematik ko'nikmalar sistematik guruh belgilari va xususiyatlarini aniqlay olish oltinchi ekologik ko'nikmalar organizmlarning yashash muhitiga moslashish shakllarini aniqlash ekologik sistemadagi oziq zanjirining tarkibiy qismlarini aniqlashdan iborat bo'ladi va oltinchisi osteologik ko'nikmalar ya'ni tayanch harakatlanish organlarining o'ziga xos xususiyatlarini aniqlash tuzilishi va funksiyasini belgilab olishdan iborat biologiyani o'qitishda o'quvchilarda mustaqil va ijodiy faoliyatni tarkib toptirish ham muhim ahamiyatga ega biologiya ta'lim mazmunining 4 tarkibiy qismi biologiyani o'qishda o'quvchilarda mustaqil ijodiy farkm tarkib toptirish hisoblanadi biologiyani o'qitishda o'qituvchi o'quvchilarning mustaqil va ijodiy fikr yuritish ko'nikmalarini rivojlantirish uchun avvalo o'qituvchi o'quvchilarning darsda mustaqil ishlashlari uchun o'quv topshiriqlarini tuzishi biologik obyektlar tabiatdagi mavsumiy o'zgarishlarni o'rganish maqsadida tajriba va kuzatishlar o'tkazish yuzasidan ko'rsatmalar tayyorlashi o'quvchilarning qiziqishlarini hisobga olgan holda ularni mustaqil ta'limi uchun qo'shimcha adabiyotlar va multimedialarni tanlab olishi lozim o'quvchilarning mustaqil va ijodiy fikr yuritish ko'nikmalarini rivojlantirish uchun ta'lim tarbiya jarayonida rivojlantiruvchi ta'lim texnologiyasini qo'llash zarur misol tariqasida quyidagi jadvaldan foydalanish mumkin bu esa tahliliy fikr yuritish ko'nikmalarini shakllantiradi daryo qisqichipaqasining ichki tuzilishi mavzusini o'rganganda o'quvchilarni kichik guruhlarga ajratib ularga o'quv topshiriqlari bilan bir qatorda quyidagi jadvalni to'ldirish tavsiya etiladi bog'lanishli ya'ni assotsiativ fikr yuritish avval o'rganilgan bilimlar faktlar orasidagi bog'lanishlarni aniqlash tanish obyekt va hodisalarning yangi xususiyatlari va sifatlarini topish o'qituvchi organik olam evolyutsiyasining yo'nalishlari mavzusini o'rganishda o'quvchilarning botanika va zoologiya o'quv fanlaridan o'zlashtirgan bilimlarini faollashtirish maqsadida ularga o'quv topshiriqlari bilan birga quyidagi jadvallarni to'ldirishni tavsiya etadi masalan qirquloqlar ochiq urug'lilar va yopiq urug'lilar tuzilishini taqqoslang ularning tuzilishidagi o'xshash va farqlarni aniqlang o'quvchilar quyidagi jadvalni to'ldiradilar va shu to'ldirish asnosida quyidagi savol beriladi nima sababdan o'simliklar olamida yopiq urug'lar hukmronligini aniqlang keyingi topshiriq suvda hamda quruqlikda yashovchilar sudralib yuruvchilar va qushlarning tuzilishini taqqoslang ular o'rtasidagi o'xshashlik va farqlarni aniqlang o'quvchilar ushbu jadvalni ham to'ldirishadi va quyidagi savolga javob berishadi ya'ni nima sababdan qushlarning hayvonot olamida hukmronligini aniqlang mustaqil fikr yuritish muammoli vaziyatlarni tahlil qilish farazlarni ilgari surish avval o'zlashtirilgan bilim ko'nikma va malakalarni yangi vaziyatlarda qo'llab yangi bilim ko'nikma va malakalarni egallash va o'z fikrini dalillashdan iborat mustaqil fikr yuritish quyidagi bosqichlarda amalga oshiriladi muammoli vaziyatlarni tahlil qilish farazlarni ilgari surish avval o'zlashtirilgan bilim ko'nikma malakalarni yangi vaziyatlarda qo'llab yangi bilim ko'nikma malakalarni egallash o'z fikrini dalillash va javobning to'g'riligini tekshirib ko'rishdan iborat bir ur pallal o'simliklar loladoshlar oilasining o'ziga xos xususiyatlari oilaning yovvoyi və va madaniy vakillarini ahamiyatini o'rganishda quyidagi jadvaldan foydalanish mumkin jadvalning chap tarafida o'quvchilar o'zlashtirishi lozim bo'lgan materiallar yuzasidan o'quv topshiriqlari berilgan va o'ng tarafida topshiriqning bajarilishi bo'yicha ko'rsatmalar berilgan o'quvchilarda mustaqil va ijodiy fikr yuritish ko'nikmalarini rivojlantirishning muhim sharti o'quvchilarning o'z fikrlarini dalillash va asoslash sanaladi shu sababli o'quvchilarning mustaqil va ijodiy fikr yuritish ko'nikmalari asosan o'quv munozaralari va bahslar orqali rivojlantiriladi o'quv munozaralari va bahslarni tashkil etish quyidagi bosqichlardan iborat bo'ladi birinchi o'quv munozaralari va bahslarni keltirib chiqaradigan o'quv topshiriqlar bilan tanishish ikkinchi o'quv topshiriqlardagi muammolarni hal etish yo'llarini belgilash uchinchi axborot manbai yoki darslikdagi o'quv materialini o'rganish tahlil qilish va undagi asosiy g'oyalarni ajratish to'rtinchi muammolarni hal etish bo'yicha javoblarni tayyorlash beshinchi javoblarni ko'rgazmali vositalar yordamida dalillash va oltinchi javoblarning to'g'riligini tekshirib ko'rish o'z uz o'zini nazorat qilish o'zaro nazoratni amalga oshirishdan iborat o'quv munozaralarning ikki turi mavjud agar ikki o'quvchi o'zaro hamkorlikda yoki o'quvchining kompyuter bilan muloqoti tashkil etilsa bu dialog tarzidagi munoza munozara agar munozara o'quvchilarning kichik guruhlardagi mustaqil ish asosida tashkil etilsa polilog tarzdagi muloqot sanaladi o'qituvchi darsda o'rganiladigan mavzuning didaktik maqsadidan kelib chiqib qay tarzdagi muozar munozarani tashkil etishini nazarda tutib tegishli o'quv topshiriqlarini tayyorlaydi har qanday o'quv munozaralari ijodiy izlanish asosida tashkil etiladi ijodiy izlanishlar quyidagi bosqichlarda tashkil etilishi maqsadga muvofiqdir birinchi ijodiy izlanish maqsadini aniqlash mazkur maqsadga muvofiq mustaqil ishlarni tashkil etish guruh a'zolari o'rtasida fikr va axborot almashinuvini amalga oshirishdan iborat ikkinchi olingan natijalarni tasavvur qilish va uni loyihalash uchinchi maqsadni amalga oshirganligi va olingan natijalarni tahlil qilish va to'rtinchi zarur hollarda tegishli o'zgarishlar kiritish va shu kabi bir qancha ijodiy izlanishli topshiriqlar orqali o'quvchilarda ijodiy fikrlash kreativ fikrlash ko'nikmalari tanqidiy fikrlash ko'nikmalarini shakllantirib borish zarur bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat